Василий bilan uchrashuv bo'ldimi? Vasiliy bilan uchrashuv bo'ldi bizning. Shunga ko'ra, mana bu yig'ilda ol bizning yerda tatar tili o'qituvchilari, sovet yetakchilar, rus tili bo'yicha bizning har bir rayonning yetakchilari, shulay ota-onalar komiteti yetakchilari yig'ilgan. Bizning burish narsa, bizning burish respublikada tinchlikni saqlab qolib, ketdi mitingni yaqqala bu yoqqa. Shunga ko'ra tatar tili bo'yicha da rus tili bilan ota-onalar bilan uchrashib aqlli fikrlarimizni shu bizning Rossiya Maarif ministri Olga Yo'rinaga yetkazib, shunga ko'ra bugungi uchrashuvdan so'ng bizning rezolyutsiya qabul etilajak. Bu rezolyutsiyaga belgili bo'lacak, qarorsiz. Şunun negizində biz müracaat etdik. Bu rezolyusiyani Rossiya Maarif ministerligiga beramiz. Ish bora, hali uzoq bor menimcha, shunga ko'ra biz bu yo'nalishda buni harakat etamiz. Tatar tili qoladimi maktablarda? Qoladi, nechun. U bizning tug'am tili, davlat tilida respublika bo'lamiz. Soatlari kimisa o'qituvchilar qo'ya borishadi. Bir qayda bormayacaklar. Bir o'qituvchilarni biz o'ramda qoldirg'az yeymaymiz.